Nega siz men bilan urushyapsiz? Urushayotganim yo'q. Ne ishga ketmayapsiz o'zi, ada? Sen nima o'qishga bormayapsan? Soat necha bo'ldi, ada? Men уже 3ta paramga borib Ey, kelgandim. yaxshi bo'pti. O'zim uyim, xohlasam nima qilsam qilaman, nimaga sen xo'jayinchilik qilyapsan? Nimaga kechga voz? Nimaga vaqtli ketyapsiz? Nimaga ishga bormayapsiz? Nimaga ishdan kelmayapsiz? Uylaning bo'lmasa, oyim yo'q bo'lgandan keyin men qilaman-de. Voy, uylaningmish. Yo'q, rahmat, yetadi. Voy. Shunaqa qilib ishga borasizmi? Nima ishing bor seni, ha? Qo'yasanmi, yo'qmi? Yashashga ber. Xo'p. Yaxshiyam xotinim emas. O'zingni uyingga o'zing sig'masang. Hamma aqlli. Erkak kishi ishlash kerak. Uyda nima bor? Zerikib ketmayapsizmi? Sizni o'rningizda bo'lganda men hozir ishda.